Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, 9 fevral haftani chorshanba kuni mana 2022 yil Qashqadaryo Chiroqchi Qoraburuq mol bozoriga biz yetib kelib katta navoslardan video qilyapmiz. Bozorimizda 2 rolik qilamiz. 2 3 4 tagacha rolik qilamiz. Hurmatli tog'alar, charchamayapsizlarmi? Savdolari bo'lyapti ekan mana. Necha yosh navos aka? 1 yoshga to'ldi. 1 yoshga to'lgan, demak, paradasi nima? O'zimizda. Ha. Demek uzumuzda eski parada şu. Angus tipi yer yaptı bunu. Neç savdalar bu yaptı ağa? 20 et yaptı. Neç kılı yaptı? 17 kılı yaptı. 17 milyon sum kılı yaptı bana. Kattan hava olsa gen. Yabanmaz. Badanlar hem çuraylı bana. Bakman hava olsa gen. Ana. Akıllı mana bozordan eng katta navoslardan olib, ondan so'ng u yoqqa o'tamiz, boqma navoslarga akalar. Mana bozordagi eng katta navos, adashmasam, yo bundan kattalari ham bo'lishi mumkindir, ko'rsatib o'tamiz. Adashmasam 20 million so'rayapti buni. Qormang aka, charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Aka, bu necha yosh? 4 yosh. Olatov, adashmasam. Olatov. 4 yosh Olatov mana. Necha oy yemaydi aka bu? 11 oy. 11 oy yemaydi. Hozir necha qildi? 28. Ya bozorda o'zi so'ragan. So'ragan. Siz o'zingiz qancha baho qo'yasiz? 35. 35. Bozor 28 million so'm. Demak, akalar men 8 million so'm adashibman. 28 million so'm bozor so'rayapti. Shu qo'yli. Qalan degan mana ko'rib turibsiz. 65 shu atrofda bor, katta bor bo'lsa. Mana akamizning novoslari. Hali xudo xolasa boqiladi degan bu. Nech million ekan aka? 25 aytilyaptimi? Hali boqish kerak ekan-ku. Boqma novos ekan-da. Nech yosh ekan bu? 6. 6 yashar ekan. Qayerdan mol aka bu? Huzordan moli. Ana 6 yosh dedim-ku. Balandagi mana 1 yillik shu atrofda o'raydi ekan. Bozor necha qilyapti aka? Necha qilyapti bozor? Qachon chiqadi endi? 18 million bugun chiqadi aka. Bugun chiqadi. Ana akalar, qizil iston mollardan katta suyakli mol, semiz mol. Mana badanlari. Badani ham yaxshi ekan. Mana balandligi 55 atrofda uradi. Mana akalar, suyakli mol. Poychalari ham yomon emas, ko'rib turibsiz, qizil iston eski parada mollardan. Mana o'sha katta mol ekanligi. Lekin yuvoshga o'xshayapti. Polvon, hormang, kayfiyatingiz zo'rmi? Necha ekan buni narxi? Bu 25 deyapti. 25, 22 mi 25? 25, 22. Bozor necha qilyapti? 25 deyapti. Bozor 21 million so'm. 21 million so'mgacha so'rayapti-a? Berman. Ey. Qanday zo'rmi? Kayfiyat zo'rmi? Bozor qanday bo'lgan? Chatkami? Tartmayaptimi unda? Ja unaqa tartgani yo'q deyapti. 21 million so'm so'rayapti ekan mana. Qizil iston parada. Qizil iston. Mana, necha oy yemaydi? 2 yil. Real 20 dan aka. 1 yil, 1 yil. Necha vaqt yemaydi? 2 va ha, 2 vaqti. Bir oy yemagan. Yo'q, boqqanmi, bu jim berib, olib yurgan edi. Ha, ozgina ozgina yem berib, olib yurgan mana. Yaxshi, yomon emas, semiz navoz ekan, lekin ko'p vaqt yemagan bu. Yolg'on gapiryapti. Hazlash, bir oy yemagan dedim, lekin ko'p vaqt yemagan, badanlari ham yomon emas ekan. Kami bir 6 oylar boqilgan. Sirga chopib yurgan. Maladis. Xo'p, sog' bo'ling. Sen bu necha pul ekan? 20 deyapti. 20 million. Necha yashar? Buzov. Buzovmi bu? Hali buzov. Olatovni bolasi, ha? Olatov mana. Bozor necha qilyapti? Inasi 17. 17 so'rayapti. Inasi qoramı? Inasi qora. Otasi olaydi. Bildan olsa bildi. Xo'p. Katta navoslardan, katta ko'rinsin deb yuqorisidan ong dedi, belidan ong dedi. Mana semiz navoslar. Ha, bu 6 yil to'y boqilganmi o'zi? 1 yildan beri, unisi ham bunisi ham 1 yildan beri. Narigi tomondagisi? 2 yil bo'ldi. 2 yillar boqilgan, 2 yilga. Xo'p. Buni necha qilyapti bozor? Buni men 25 deyapman, 21 million so'rayapti. Uni hammi? Bunisini ham 21 million so'rayapti dedi. Akrama 20 million 500 ming so'm so'rayapti, puli nasiya deyapti mana. Demak, naq pulimiz yo'q deyapti. Ichidan pul tashlanadi-yu, lekin naq pulga yo'q deyapti. Mana katta navos ekan. Katta boqma navoslardan. Necha yashar tog'a bu? 2 yashar ekan.
Balandagi biri 60 aytadi, katta ovoz. Ko'rib turganlaringizni. Savdolar mana bo'yapti. Evvelga tandirlar boshlandi. Mana bu tomonda shivit parada mol, shivit parada ovoz. Hali yosh bo'xshayapti. Amaki charchamasmi, assalomu alaykum. Necha yosh? Ovoz bo'ldi. 2 tish bo'ldi. Boqilgan-a? Yemdi yegan. Necha so'rayapti bozor? 17 ga berganimiz yo'q-a? 17 million so'mga so'rayapti ekan, lekin berganim yo'q dedi. Mana buqa. Bu yaxshi semiradi. Mana yelkalari bilan ko'rib turibsiz. Yemigan mol hammasi ham chiroyli semiradi. Shvet parada mol. Hammasi rossiyski eski parada mollardan mana akalar. Yerda xashaklaridan ham bor, mayda. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Juda 1 millionga demak savdo bo'lgan. Xolmang aka, charchamas. Ikkalasi muzlaysizmi? Necha qilyapti tog'im? 21 qorasiga so'ralyapti mana. Bu aka bilasizmi mana nimaydi? Ispaniyadami? Shoxlaydigan ho'kizlar bo'ladi, odamlar qo'ladigan shu o'xshagan. Adashmasam, tuyoqlariga ham qarang mana. Mol go'shtlar mol ekan. 21 million so'm davo savdo bo'lyapti. Hormang tog'a, charchamayapsizmi? Katta navos aka. Akalarimiz mana birgalikda kelgan bozorga charchamas. Bu aka bozor o'zi real qilgan qancha bo'ldi? 21 million so'm aytibdi mana. Bunisini necha so'rayapti aka? Buni 18. 18 million so'rayapti. Necha yosh ekan bu? Necha yosh? 2dan o'tgan. 13 yosh, ha? Bu buzoq. Bu buzoqmi? Qanaqa porada aka u? Shvet. Shvet parada ekan, tush buzmagan dedi. Mana 18 million so'rayapti dedi. Balandlik ikkalasi ham bir xil. Ana. Sal yuqorida turibdi deymiz-da mana. Shvet paradan mol ekan bu. Ana akalar mol. 21 million uchun o'zi so'ralyapti. Savdosi bo'lyapti mana akalar. Qoyil. Katta mollar. Qancha vaqtligan-da bular? Akalarim, mana tuya, tuyalarni ham mana ko'rsatib o'tib ketaylik. Boya videolarni qildik, albatta. Kanalimizda Adilni bo'ladi. Mana tuyalar ko'rsangiz mumkin. Otlarni sotiladigan, mana ot chopadigan erkak otlardan video qildik. Zoti bor otlardan qildik videosini. Tuyalarni nomerigacha oldik, tuyasi bor akalarimiz. Bu tomonda katta navoslar. Qashqadaryo Qoraburoq bozori deyiladi. Juda katta bozor bu, jahon bozori akalar. Shunday. Hatta aytdi bo'lsangiz, qizilchani bo'lsangiz. Mana shu uchalasi so'ralyapti ekan 29 million so'mga. Hormaysizlar akalar, charchamasmi? Uchalasi 29 so'rayaptimi? Uchalasini 29 million so'm so'rayapti. Balandligi 1.55 dan ziyod 1.60 ga qarab ketgan. 1.55 atrof chiqsa ham. Mana. Necha yoshdan bular? 1 yoshdan o'tgan, 2 yoshga yetmagan. 2 yoshga yetmagan, 1 yoshdan o'tgan mana. Yomon emas. Kattalaridan. Mana savdolari ham bo'lyapti. Ishtasi bir joyda 29 million qildi aka. 29 million mana savdolari bo'layotgan joyi mana. Akalarimiz o'zlari mana.